Ey jo'ra, gap yo'q ay senga, rahmat senga bor-ku. Ha jo'ra, tinchlikmi? Nima rahmat aytyapsan? O'tgan safar qiynalib turgan payti men buni 1000 dollarda olib ishlat deding-ku, endi qarab tur senga. Mana rahmat, lekin senday jo'ra ko'rganim yo'q edi. Shu qiynalgan paytim yordam qildim, endi mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mana 1000 dollar, mana 1 2 1200 dollar ol buni. Mana. Jo'ra, nima qilganing bu? 1000 dollar oldingmi mendan? Shu 1000 dollarni ber, nima qilaman shu 1200 dollarimni? 200 dollarimni olib qo'yaver, 1000 dollarni ber, bo'ldi. Yo'q, sen olaver, keyin bir gap aytaman senga. Ol, ma. Jo'ra, 1200 dollar berganimning sababi o'tgan safar qiynalgan paytda 1000 dollar berding, men ishlataver, topgan payti berasan deding. Mana senga 1200 dollar berdim, ana 1000 dollar qarzing, 200 dollarni ishlatib yurur, qachon topgan payti berasan. Hozir menga pul kerak emas. Men Allohga shukr ishlarimni to'g'rilab oldim. Hammasi zo'r. Endi o'zing bosaver. Rahmat senga. Hech kim qilmagan yaxshilikni qil. Jo'ra, yaxshi, menda turaversin bo'lmasa 200 dollaring. Kerak payti liboy yuraman so'rur. Men pulga zarur emasman. Turaversin mayli menda bo'lmasa. Ishlaring yurishib ketdimi axir o'zi? Cho'tka bo'lib ketdingmi? Shu sen shu 1000 dollarni bergandan keyin ishlarim yaxshi bo'lib ketdi. Allohga shukr, hammasi yaxshi. Jo'ra, shunday qiynalgan vaqtda bir-birimizga yordam bermasak, qachon yordam beramiz? Hech qisi yo'q, u gapni aytma ikkinchi marta menga. Jo'ra, endi shuncha yordam qilding menga. Endi seni bitta zo'r bir go'sht bo'rak, mayak bo'rak qiladigan joyga oparaman seni. Ketdik, senga bitta o'zim haq beraman, chiroyli qilib jo'shaman. Yo'q, jo'ra, qo'y, o'zimning yeganimga o'zim pul to'layman, odamni buncha uyaltirma. Yo'q, jo'ra, yur, men seni oparaman hozir. Qana, qayerda u aytayotgan joying? Ketdikmi o'zi? Uzoqmi? Uzoq yo'l emas, mana shu yerda o'zi, shu joyda o'tiribmiz mana. Qara. Bu yoqni ko'ryapsan mana? Mang'it somsa deb yozilgan. Buni ko'ryapsan mana Mir apteka deb yozilibdi. Mir aptekaning ro'parasi. Hozir ichkariga kiramiz. Xohlab mayak bo'ragi ye, xohlab go'sht bo'ragi ye, mening hisobimdan. Bu ham halol sen uchun. Sen menga yaxshilik qildingmi? Men ham sen uchun turaman, bitta ujin hech narsa emas. Qani ketdik bo'lmasa, tushib qani.